Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalimga. Men bugun qavalti uchun, poldinik uchun zavertushkadan sous bilan qamirdan buni qilinadigan bo'lishga o'xshagan zavertushka deymiz, sous bilan shuni bugun sizlarga pishirib ketaman. Qamirlarning qanaqa qilganimni, qanaqa narsalar qo'yganimni sizlarga aytaman. Sousnida men bunda ko'rsatmadim. Sho'lab ketarman. Keyin videomning bitganidan keyin Twitterlarga yozarman. Bu bulochkani aytganimdagiday bek go'zal chiqadi. Drojji qamirindan qilinadi. Mana buning uchun bitta tuxum, 300 gram kefir, 7-10 gram drojji olamiz, 2 stolovoy qoshiq shakar, 1 kichkina chayniy ložik tuz и 50 gram sливочный май или маргарин olamiz, 500-550 gram un olamiz. Mana hozir tuxumimizni aralashtirib üstüne kefirni qo'yamiz. Kefirni qo'ygandan keyin aralashtiramiz. Barin kefiringiz ili kislý molako ili qatig'ingiz yiliq bo'lsin. Drojji bo'g'ishdan ana ko'rsatirish kerak. Mana barin po ochredi qo'ydik. Drojjini qo'ydik, shakarni qo'ydik, mayni, tuzni. Hozir qamirimizni iza boshlaymiz. 600 gramgacha kerak bo'ladi un. Hozir mana izgandan keyin qamirimizni 1 soat yarimga olib qo'yamiz. Yilida bo'lsin qamirimiz. Tati bek go'zal, lazzatli bo'ladi. Mana hozir qamirimni 1 soat yarimga yiliq yerga olib qo'yaman ko'targancha. Ko'targachdan ozgina 1-40 minut o'tgandan keyin yana qoqib yana ko'partirishingiz mumkin. 2 martaba ko'tarilsa bek go'zal bo'ladi bu zavertushki sous bilan. Mana qamirimni hozir havosini chiqarib uni ikkiga bo'lamanda tayoq bilan yoyaman. Men buning uchun sizga bunda ko'rinmadi. Men chesnokdan sous yasadim. Bunda 5-6 dolka oldimda 125 gram ya sливочный май, ya margarin. Ularni margarinni iritib tavada chesnok bilan aralashtiramiz. Chesnok bilan aralashtirganda bu sous bizning qamirning ustidan surtish uchun kerak bo'ladi. Qamirimizni shuna yayamiz. Mana sousini aytganimdek hozir uni ustidan surib chiqamiz barin. Ichinda chesnok. Hozir buning uchun men oldim ukrop. Ukropni da qo'yamiz ichini. Chesnok, ukrop bek go'zal tat beradi qamirga. Hozir qamirimizni rulonga o'xshatib yig'amiz. Mana shunaqa qilib yiyamiz. Buning ichini любой narsani qo'ysa bo'ladi. Sizning nega ko'nglingizga yotsa, buni farishtanda qilsangiz bo'ladi. Shuning buning lazzati chesnok bilan mayda. Chesnok bilan mayni обязательно qo'yishingiz kerak. Buni tvorog bilan da bo'ladi qo'ysangiz. Farishtanda yasasangiz bo'ladi. Mana shunaqa kesgandan keyin ozgina qo'limiz bilan izib kichkinagina chiroyli go'zal bulochkalarga, zavertushkalarga aylantiramiz. Bari qamirimizni shundan qilib chiqamiz. Mana bu 300 gram kefirdan qilingan bulochka zavertushkalarim 32 dan 35 gacha yetadi. Buni
духовкада пишеребез. Духовканы көтәреп куйсагыз да булады. 160-ка, 170-ка, 200 градускача. Әгәр газ булса, аз гына төшерәсез. Газда иссе. Минем электроплита булганга кин мен 180 градуста моны пишердем. 30-35 минутка. Үстен әле сүрмәдек. Үстен моның май белән дә, су белән дә, йомыртка белән дә сүртәгез булады. Мин аз гына аны духовкага куеп алдым. 5-10 минуттан соң әзер менә үстенә сөт белән аралаштырган тукымның сарысын куеп яңадан духовкага куямын. 5-10 минутта. Икенче калган камырымны алдагыдай алып, шунака булочка ясайбыз. Беренчесе пишкәнче, икенчесе уже таяр булады. Әйткәнемдәгедәй, моның өченә фарш белән дә куйсагыз булады, творог белән куйсагыз булады. Менә мин духовкадан чыгардым. Хәзер өстенә аз гына сырны куямын да, яңадан духовкага сыр эригәнче тотып торамын. Аны чыгаргандан кийин үстен ябып, катмасын өчен алып куямын. Бу бик гүзәл, бик татлы камыры чыгады. Чай чишкә, полдника, утренник, кавалдыга завтракка, любой вакытта перекуска, чай белән ичишкә бу бик гүзәл, бик татлы киләде. Мин уйлаймын сезгә бүген мин кылган завертушкам соус белән камырдан якса, якымлы иштахан барыгызга да исегездән чыкмасын, лайык куен. Сау-саламат болың.